Аэропорт Юксалиша ёнаш бо якта квартираи муфурӯши буромайса, се хонаги, 95 метр квадрат ҳаст. Тамошо мекунед, даромади шитама тайёр асбади даромад, прихожка мушсоз, раздельный санузел. А як саат тамошо мерем, марамат. Ҳашт этажа новостройка, шиштум этаж, лифташ кор кайсаз, даромади шитамба тайёр квартира. Марамат, прихожка мебинем, васеъ, якак декоративный оинакадаги. Якум хонамо детский спальня, дута фарзандова шароит карда мондагӣ, одна спальня, шкаф, дарс кардан бо ҷой тайёр кунитонам бушуд, ҷои холӣ ҳаст. Баромад, заламо мягкий мебел, ТВ зона, телевизор оварда мондаем, шинонда метиҳам, рангош беэътибор метиҳем. Аэропорт боли ра бошса, сари кӯчаба родительский спальнямо. Марамат, двухспальня, шкаф, тумбочка мондагӣ, ТВ зона ҳаст, хоҳатонбо маъқула техника монитон мушуд. Якта ошхона мебинем, ҷудо ҳам калон ошхона шӯйсаст, кухонный гарнитур, ҳама шароитош аст, техника мондагӣ, мягкий мебел, ёки ин тараф бо стол студонитон ҳам мушуд. Трезомо ҳамеш сари кӯча ба нопес аст. Марамат, аэропорт ҷудо ҳам хушрӯй. Ҳашт этажа новостройка, шиштум этаж, лифташ кор кайсаз, 95 метр квадрат, се хона, нархаша 98 000 гуфтем, бо савдош аст.